jamoaning o'sha yangi murabbiy bilan bo'ladigan faoliyatiga omad tilab qo'ysak, menimcha Farg'onaning Neftchi tarafida turganlari muxlislar Bekzod Oripov. Bosh hakam sifatida esa Sultonmurod Abdurahmonovni ko'rib etilmoqda. Xo'p, men ham o'qib eshittirsam ayni muddao bo'lsa kerak. Maydon egalari darvozada 45-45 raqamda Akbar To'rayev. Oilmaqom darvozabonlardan biri. Xo'p, 3 ta himoyachi Zoir Jo'rabot va o'sha o'xshashlik ismiga tushib ketganligi sababli ham hozir aytib o'tayapman. Ulug'bek Hoshimov zarba yo'llagan edi, hujum esa davom etadi. Neftchida hujum va hozir Abbosxon G'ulomov vaziyat qay tariqa ko'rinish olganligini ko'rishingiz mumkin va G'ulomxonning zarbasi aldamchi harakatlar to'xtalish va hozir pozitsiya tanlandi va zarba yo'q. Dushan Stelkovich Dujanning zarbasi chap oyoqda Akbar To'rray. Bilolning zarbasi va to'p darvozaning yuqori. Umurovich. Gol bo'lmaganmi? Yo'q. Umurovich emas bu, Bilolxon Toshmirzayev. Natijasini qaytarishga va hozir xavfli vaziyat. Xmo aniq ketyapti. Turopov to'pga yetkazib bergan. Nazorat qilish esa qiyinroq. Lekin harakat qilganki to'pni olish uchun. Murzat G'ofurovdan shedevr uzatma. O'yinni mubolag'a bilan aytilayotgan. Teskari effekt berishi mumkin himoyadan zarba. Va ajoyib zarba agarda oz chempionatning eng chiroyli gollaridan biriga guvoh bo'lardik. Bir To'rayev zabonning qahramonlarcha qaytarganligini ko'rsatib bermoqda. Ikkinchi urinish hozir uchinchisi amalga oshiriladi. Ber Tep Abbosov. Yo'q, nega? Uchinchi Mirzohid To'xtasenov rekashet. Necha marotaba urinish bo'ldi. Qolganlardan biri. Lekin hozir nimadir jiddiy alam qilyapti shekilli, menimcha mana bu hujum. Mana bu hujum, buni qara. O'zingiz ham ko'rishingizni bilib. Quvondiq Ruziyev. Quvondiqdan uzatma bor, yaxshi uzatma va darvozabon to'pni qaytardi Akbar To'rayev. Jamoa sardori ham hisoblanadi. Xo'p, statistik ma'lumotlarda o'sha ko'rinish noaniq ketgan zarbalar bo'yicha 3-1 hozir Neftchida imkoniyat va gol nihoyat hisobni Hoshimov birinchi taymda ko'proq qanotda harakat qildi. Mirzohiddan ajoyib uzatma. Hujum esa ko'rib turganingizdek mana bu nuqtada G'ulom Haydar G'ulomov tomonidan boshlangan. Yana bir zarba, darvoza natija berildi. Uzoq masofadan birinchi taymda Neft futbolchilari qariyb zarba yo'llamagan edi. Nurulla To'xtasenov bitta kim bor? Hujum ancha qiyin vaziyatni taqdim etishi mumkin To'ronga. Turon futbolchilari qaytarishdi, lekin juda ham qiyin vaziyat. Onda harakatini boshlaydi. Ikkita hujumkor futbolchi maydonga tushirilgan. Neftchining hujumi davom etadi va hech kim xalaqit qilmagan holatda to'pni boshi bilan darvozaga yo'lladi, ammo yuqoridan o'tib ketyapti.
Bugün qaysi futbolchini qo'yadigan kayfiyatda oldinga borishda davom etyapti darvozabon. Yaxshi harakat qildi. Bilolxon jarima to'pi zo'r. Oksinjon Maydullayev adashmasam. Ha. Oydanib Toshkentning Lokomotiv jamoasida. Faoliyat yurib tushgan. O'zi Sulton Murodni biroz tartibli holatlarni namoyish etmoqda. Demak, Aziz Ibragimovni ko'rdik va keyingisi Ngumi davomiyligini saqlash uchun Toma Tabatadze uning zarbasi Rahimjon. Ataylab qilingan edi. Bilan Haydarga nisbatan blok ortidan blok yana bir urinish bo'ladi. Uzatma bor. Xavfli vaziyat va gol. Hisob 1-1. Mana hozirgina aytib turgan edim. Zo'r uzatma. Nikola Kumburovich boshladi. Bilolxon Toshmirzayev oshirib berdi. Mana bu yigit Abega Inyang Ngu. Bosh bilan. Boshi bilan raqib darvozasini ishg'ol etib Tabatadze. Hozir va hozir va hozir. G'alabani ilib ketishiga oz imkoniyat. Neftchi uchun imkoniyat. Diyor Turopov ishlayapti. Joy uchun kurashyapti. Uzatma bor, aldamchi harakat, hammani hal etish kerak. Urinish bo'ldi, ammo bu urinish samarasiz edi. Neftchi g'alabani qo'ldan chiqarib Turon bilan kechgan 6-chi turdagi o'z uyidagi uchrashuvda 1-1 hisobi natijasini qayd etmoqda. Neftchi g'alabali, ya'ni mag'lubiyatsiz seriyasini davom ettirish bilan birga Turonga bir ochko ulashmoqda ham. Demak, 6-chi turning